Nexia 1 avtomobili sotiladi. Matiz sotiladi. Cobalt avtomobili sotiladi. Nexia 2 sotiladi. Gentra avtomobili sotiladi. Lacetti avtomobili sotiladi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2006 yil ishlab chiqarilgan. 55 million so'm aytilyapti. Motori Sonus Trambler. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Metan o'rnatilgan. Metan nechtalik ekan? 3-talik metan. Katta kreskasi yo'q, faqat lekin petnosi bor. Balonlar yangi, Altair balon qo'yilgan. Temir metan ekan. Zapaskasi joyida. Chustvitellari bor ekan bu yerda. Saloni super, pardasi bor. Chixol taqilgan, rezinlari bor, poli qilingan. Lacetti bar o'rnatilgan, Malibu richak, rul. Shu Malibu rul. Qo'yilgan mejigar pulti bor ekan. Keyin audio sistema ham o'zgartirilgan, yaxshidan qo'yilgan. Probega 365 ming kilometr yurgan. Salon yaxshi turibdi. Savdosi necha bo'ldi? 51 bo'lgan. 51 ga berilmadi. Variant bo'ladimi? Variant yo'q. Faqat naqdga. Qayerdiki? Sarasyonniki. Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik, ha? 631 51 51. Faqat naqd sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Xo'p, mashina ideal holatda turibdi, bir qo'l haydalgan. Yili 2016 yil ishlab chiqarilgan, 75 million aytilyapti. Kraska petnolari yo'q. Motor 1.6 motor. Akkumulyatori ham yangi ekan. Gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan. 65 ming kilometr yurgan probega, suyagi toza. Probegi halol. Umuman kraska ham petno ham yo'q ekan. Xo'p, balonlari Demeter balon qo'yilgan, yangi balon. Huzurda odam ko'p. Metan, temir metan, zapaskasi ham Green Max. Zapaska. Yaxshi. Bo'l. Qayerdiki ekan mashina? Sho'rchiniki. Salonni ko'ramiz. Salon prostoy. Chiqollar o'ziniki, rezin qo'yilgan. Polni radnoy saloni. Hamma joyi. 60 ming kilometr yurgan probegi. Mejigar pult o'rnat. Yo'g'i, pult oddiy pult o'rnatilgan. Buni bemalol Vikupkaga ham gaplashsalaringiz bo'ladi, ya'ni variantga gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 248 0101 Nexia 1 avtomobili sotiladi.
Yılı 2004 yılı işlep çıxarılgın, 50 milyon sum aytilyapti. Motoru sonu sıram bilir, gidrolikası var, metan ornatılgın. Katta kraskası yok, bitta ikkita petnosi bor. Aylanib ko'ramiz, qani. Hamma joy-joyida ko'rinishi bars balon qo'yilgan, balonlari yangi. Salonni ko'ramiz, super salon. Parda bor, chiqol taqilgan. Yangi chiqol. Poliklerinlari qilingan. Endi oldi salonni ko'radigan bo'lsak, bitta magnitofon almashtirilgan. Xo'g'in joyi radnoy. 494 000 km yurgan probegi. Elik milyon aytili yaptı. Variantini hem söyleyemiz. Aga bunu variantı hem böyle adam? Yok, nakt mı? Yok. Fakat nakt ki, savda olsun hiç böyle? Savda 47, 46, 45. Şu 47 geçe söyleyelim, verilmeyen. Hayırdır ki? Sen bari vuramaz mı var mı? Altın sayıdır ki. Telefon numarası zaten. 91'lik. 788. 07-08. Bundan akım bu? Nexia 2 satıladı. Yeli 2014 yılı işlep çıkarılgın. Motor 1.6 motor. Gidravlikası var. Akkümülatör yan koyulgın. Metan ne istedik? 80'lik. Bir tane var. Fakat nakt satıladı. Ne iş bildiğimiz ki? 60 milyon sum aytilyapti. Kraska fakat kapotida kraskası var ekan. Qolgan joylari toza deyilyapti. Balonlar yangi. Aylanib ko'ramiz endi. Mana shu yerda petnosi bor. Bilinib turibdi o'zi. Ular udardan bo'lmaydi. Aniqroq bunday. Sal darvozaga tekizib oladim, shunaqa narsalar bo'ladi. Bo'sh yo'qsa. Qayin narsa. Rangi delfin rang. Salonlari prostoy. Xol taqilmagan. Rezinlari bor. Salon polni radnoy. Bir 131 000 km yozilgan probegi. Variant bo'lmar ekan. Aka qayerda ekan mashin? Termiz qiziriq. Termiz. Bo'ldi, buni qarang. Kim nomida? Davernni sizlarga albatta bo'ladimi yoki afarmlayna qilish kerak? Qilish kerak, o'zimniki mashin. Ha, afarmlayna qilish kerak bir qo'la. Ikkinchi qo'l. 60 kami bor. Savdo necha bo'ldi? Savdo 54 bo'ldi. 54 ga berilmadi, naqdga sotiladi. Nomeringizni ayting. 99. 99lik. 738. 738. 94 96. 94 96. Nexia 2 sotiladi. Narxi 60 million so'm. Yili 2009-yil ishlab chiqarilgan. Motori sonus tramblor. Kondisioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, kraskasi yo'q. O'zi mashinaning ko'rinishidan bilinib turibdi. Bitta qo'l bo'lsa kerak, zo'r aylangan. Balon, bars balon qo'yilgan, yangi balon. Aylanib ko'ramiz, hamma joyida. Thank you.
Salonu görüyoruz. Salon süper pardası var. Lasetti bar koyulgan. Qolgan joyi radnoy ekan. Probega necha ekan? Probega 135 yurgan. 135 mi? Halol o'ziniki. Orqa tonirovka qilingan. Orqa tonirovka qilingan. Polni shumka qilingan, qadovoy qilingan, balon yangi, akkumulyator yangi. Polni yangilangan ekan. Faqat minishki. Qayerdiki? Denovdiki. Nechaga bermadingiz? 55 million bermadim. 55 ga faqat naqdda? Naqd. Bo'ldi. Nomeringizni ayting, aka, telefon. 97-lik. 97-lik. 536. 536. 72 77. 72 77. Nechpul 60 million deyapman. Telefon gaplashasizlar. Toza mo'ralgan mashina. 9. Tayyorday turibdi. 55 dan tepasiga gaplashasizlar. Nexia 1 sotiladi. Narxi 45 million so'm aytilyapti. Yili 2005-yil ishlab chiqarilgan. Katta kraskasi yo'q, petnosi bor. Xo'p, motor soni strambler. Benzinami? Yo'q, metan. Temir metani bor. Temir metan o'rnatilgan. Ha, salonni ham bor. Charm xo balon qo'yilgan, yangi balon. Ustalik temir meten o'rnatilgan, mana bu yoqlari. Zapaskasi joyida, silliqini qo'ygan ekan. Salonu prostoy. Rezinlari bor. Pioner magnetofon qo'yilgan oddiyroqdan. Qolgan joylari radnoy turibdi. 145 ming kilometr shunchaki yozilgan. Bu kamida 200 ming yurish kerak, 300 ming. Savdo necha bo'ldi? Savdo har xil. Nechiga bermadingiz oxiri? 39 ga berilmadi, 45 aytilyapti. Variant bo'ladimi? Variant yo'q. Variant yo'q, ha? Naqd faqat. Qayerdiki? Shu yerda. Denovdiki. Telefon nomerini ayting. Telefon nomeri 33. 33lik. 925 50.06. 5006 ekan oxirgi nomeri. Faqat naqdga sotiladi, gaplashasizlar. Nexia 2 sotiladi, 60 million so'm aytilyapti. Toza minilgan mashina. Yili 2009-yil ishlab chiqarilgan. Sonus gibrid motor, sonus qachir. Konditsioner gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan, eksport variant ekan mashin. Kraskasi ham toza. Bir aylantirib ko'ramiz. Gentro balon qo'yilgan, yangi balon ekan. Ya savdosi ham bo'lyapti, endi kelishadi, kelishmaydi bilmayman unisi. Yustalik metani, temir metani bor. 80 mi 100 mi shunday. Zapaskasi ham joyida ekan. Salonda ham ko'ramiz. Aga, magnetofonni past qilib turing. Ha, shu shuda. Vaqtoy oxiri holat. Pastroq qilib turing, pastroq. Pastroq. Shunday chi. Salonu prostoy. Lasetti bar o'rnatilgan, mejigar pult o'rnatilgan. Trabega necha? 160. 160 ming mi? 161 ming kilometr yurgan ekan. Ikkinchidan ham chiroyli haydalgan, toza mashina. Savdosi necha bo'ldi? 44 43 44.
Fakat naqd mi variantisi bo'ladi? Yo'q, naqd. Naqdga qito qilindi, berilmadi. Necha bo'lsa berib yuborasiz aka? Endi olmuş deymiz, kelishamiz. Kelishib berasiz, ha? Oladigan olasiz. Denovdan? Denovdan. Denovdan. Buni davernislar bilanmi yoki aqrabalarni ham? Xohlagan dokumenti bo'ladi. Ha, bo'ladi, ha? Telefon nomerini ayting. 91 lik. 514 4803. 4803 bo'ldi. Necha lik kodi? 91 lik. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 97 yil ishlab chiqarilgan. Narxi 35 million aytilyapti. Kraskani so'ramadim, so'rashni hojatim yo'q. Soni strambler motor. Gidravlika konditsionerlari yo'q, metan o'rnatilgan. Buni usta bilan bir kelib ko'rasizlar. 35 ga aytilishi, yana kelishtirib beradi. Nexia 1. Balonlari holati o'rtacha. Saloni prostoy, chiqol taqilgan, Lacetti bir o'rnatilgan. Audio sistema almashtirilgan yaxshisiga. 334 000 km probeg yozilgan. O'g'in joylari radnoy turibdi. Buni variant bo'ladimi? Faqat naqdga. Savdosi bo'ldimi? Yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. Qayerdiki? Sho'rchi. Sho'rchiniki. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik. 336 0095. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Narxi 55 million so'm aytilyapti. Yili 2007 yil ishlab chiqarilgan. Donus motor, konditsioner gidravlikasi yo'q. Metan o'rnatilgan. Metan necha lik ekan? 80 talik. Katta kraskasi yo'q. Bitta ikkita pitnosi bor lekin. Balonlari yangi. Gedo 7 balon qo'yilgan. Tashqaridan ko'rinishiga yaxshi turibdi. Saloni prostoy, chiqol taqilgan, rezinlari bor, poligon qilingan. Probegi necha aka? 180 000 km yurgan. Audio sistema almashtirilgan, pulti ham bor ekan. Savdosi necha bo'ldi? 48 bo'ldi. 48 gacha bo'lgan. Buni variant qilsa bo'ladimi? Yo'q. Yo'q. Qayerdiki? Oltinsoy. Oltinsoydiki? 2007. 55. Telefon nomerini ayting. Nomer 99 lik. 377 75 27. Faqat naqdga sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Rangi qora, 50 million so'm aytilyapti. Yili 2010 yil ishlab chiqarilgan. Motori soni strambler, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Buni variant qilsa bo'ladimi? Mashinaga ustiga pullar almashtirish mumkin. Barter bor. Barter bor. Naqd lekin sotib olsa. Kutasmi ozroq qismini yo birdan naqd bersa, naqdga sotiladi, variant yo'q. Lekin barter gaplashsa bo'lar ekan. Balonlari yangi turibdi. Ventro balon qo'yilgan. Raylanib ko'ramiz. Aka shuni qaramiz. Ha, bora olasanmi?
Metanı var. Metan ne şalik? Temir metan. Temir metan. 80-85 şunaqa. Zapaskasi joyida. Hozir tashqi ko'rinishi yaxshi turibdi. Faqat rangi qora. Saloni super, pardasi bor, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Polga ham qilingan ekan. Oldi saloni, polni radnoy, hamma joyi o'zgarish qilinmagan. Probegi necha? Probegi 400 ming kilometr yurgan, turkruk. Savdo bo'ldimi? Savdo 46 ga berilmadi. 48 bo'lsa mana berib yuboraman deyapti. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik. 513 0272. Qayerdiki? Sho'rchi. Sho'rchiniki. Gentra avtomobili sotiladi. Yili 2014-yil ishlab chiqarilgan. 92 million so'm aytilyapti. Ikkinchi pozitsiya Euro varianti. Mana metani ham bor, 1.5 motor. Kraskasi toza. Baloni 4 ta yangi balon qo'yilgan, charm xo balon. Aylanib ko'ramiz. Mana Ramazonchilar ham yuribdi. Video registratori bor. Qishloq. Saloni super. Chiqol taqilmagan. Pioner magnitofon qo'yilgan, mejigar pult o'rnatilgan, video registratori bor. Probegi necha? Probegi 162 ming kilometr yurgan probegi. Toza mashina. 14. Savdosi necha bo'ldi buni? Savdosi aka 84 ga bermadi. 84 millionga berilmadi. Variant bo'ladimi naqd? Faqat naqdda. Qayerdiki? Shu yer. Denovda. Dokument qanday bo'ladi? Avenisim gapirsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 99lik. 771. 98-36. Petnosi ham yo'q. Ikkita mana parokda bor. Ikkita parokida bor ekan. Ikkita kim? Ikkita buferda ham. Bufer hisobga o'tmaydi. Bo'ldi. Nexia bir avtomobili sotiladi. Yili 98-yil ishlab chiqarilgan, 42 million so'm aytilyapti. Motori soni Strambler, gidravlikasi bor, yangi akkumulyator qo'yilgan. Delcor. Delcor ko'rinib turibdi. Metan nechtalik? 100talik. 100talik metan, eksport variant ekan mashin. Petnoshalari bor. Suyagi butun-a? Suyagi butun, yorug'i yo'q. Bo'ldi. Shampanski svet deyiladi rangi. Ha, mana jigar rangi edi. Jigar ham ko'ra shampanskiga o'xshab ketadi. Bejiviy. Bejiviy rang. Xo'p. Balonlari yangi, tavoring balon qo'yilgan. Saloni super, pardasi bor, chiqol taqilgan, rezinlari poli qilingan, pioner magnitofon qo'yilgan, qolgan joyi radnoy. 390 ming kilometr yurgan probegi. Mashina ko'rib turganingizdek, mashina bo'ladi, haydasa bo'ladi mashinani. Deja yomon emas, holat yaxshi. O'rtacha. Buni variant bo'ladimi? Variant yo'q. Naqdda faqat. Nechiga bermadingiz? 35 ga bermadim. 35 ga berilmadi. Qayerdiki? Sherobod. Sherobodda.
Telefon nömeri zaten. 99 kodu bilan 422. 99 422 2378. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Narxi 45 million so'm aytilyapti. Gilos rang, yili 2009-yil ishlab chiqarilgan, motor Donus, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Kraskalari ustiga bunaqa sepilgan. Bir sirama sepilgan, anorog'i bunday xiralashib qolgani uchun yuqa kraska sepilgan ustiga to'liq. Balonlar Green Max yangi balon. Saloni super chiqolta qilgan. Lasetti bir o'rnatilgan. Nech bo'ladi aka bu? Xo'p, Lasetti rul, mejigar pult o'rnatilgan, audio tizimi o'ziniki. Probegi necha aka? Probegi. Yurgani qancha? 240 000 kilometr yurgan, variantga ham gaplashsa bo'ladi. Qayerda ke aka? Yo, dokument qayerdan bitadi? Denovdan bitadimi? Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 902 2771. Shunga telefon qilasizlar. Ana brat. Ketib qopti kamay. Boshim bir. Ana qo'shish kerak. Brat, gapingiz bor edi sizda. Ha, qara bog'liklarga salom. Ishonib o'zingiz. Bo'ldi, mana salom ketdi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 99-yil ishlab chiqarilgan, narxi 38 million aytilyapti. Motori Sonus Trambler. Xo'p, akkumulyatori yangi. Gidravlika konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Kraska nechi foiz? Kraska kiril eshigida hozir-hozirroq bor. Petnolari bor. Kiril eshiklarida petnolari bor ekan. Oldi balon marmon, orqa yangi. O'rta oldi baloni o'rtacha turibdi, orqa baloni yangi qo'yilgan ekan. Rangi gilos rang, bemalol general davernisi gaplashsa bo'ladi. Saloni prostoy, chiqol taqilgan, Lasetti bir o'rnatilgan, audio sistema almashtirilgan, magnetofoni, probegi, tablosi. Nexia 2 qo'yilgan ekan. 253 000 km yozilgan. Aka, buni savdosi necha bo'ldi? Qadovoy bo'lgan. Yo'q, savdo. Savdo bo'lgan yo'q. Qadovoylar qilingan, ya'ni nimalar qilingan? Yo'q, ko'rdik hamma joyini, ko'rdik. Qadovi qilingan. Buni variant bo'ladimi yo'qmi? Variantga ma'qul desa kelishamiz. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Qayerdiki? Sherobod. Sherobodniki. Telefon nomerini ayting. 93lik. 93lik. 639. 27. 87. Probegi o'zinikimi yo? O'ziniki. O'ziniki. Bu Nexik tablo qo'ygan ekan. Tablo qo'ygan ustiga. O'zgarmaydimi nima? Probegi. U o'zgarmasa kerak, lekin men bitta shuni bilmayman, lekin o'zgaradi. Shu 300 000 atrofida ham deganingiz, 300 000 400 000 atrofida bo'ladi. Telefon nomerini ayting. Telefon nomer 93lik. 93lik.
639 27 87 şu rakamga telefon qilasizlar. Variantga ham gaplashsa bo'ladi. Nexia 2 sotiladi. Narxi 50 million so'm aytilyapti. Rangi oq, yili 2010-yil ishlab chiqarilgan. Sonus xachir motor. Gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, metan o'rnatilgan. Kraska yo'q dedingizlar, petnolari bormi? Balonlari yangi ekan. Mana ko'rinishi. Metan temir, metan qo'yilgan. Endi salonni ko'ramiz. Saloni prostoy. Cholda qilgan, rezinlari bor, poliga ham qilingan. Qolgan joyi polni radnoy. Pradagi necha? Pradagi 3.5 million. 350 ming yurgan, 3.5 kuruk. Savdosi necha bo'ldi? 40 bo'ldi. 40 million savdo bo'lgan, bermagansiz. Variant ham gaplashsa bo'ladi. Naqdga faqat. Bo'ldi. Til qayerdaki? Jarqo'rg'on kakaydi. Mana shakllar. Telefon nomerini ayting. 33lik 225 94 Lacetti avtomobili sotiladi. Narxi 60 million so'm aytilyapti. Yili 2006-yil ishlab chiqarilgan. 47 million so'm naqd so'ralyapti, berilmayapti. Xo'p, 47 million so'mga naqdga so'rayapti, berilmayapti. 55 millionga lizingga berilmayapti. Savdosi shunaqa bo'lib turibdi hozircha. Aytilsa 60 million so'm. Balonlari yangi. Biz aylanib ko'ramiz. 70 bilan 50 ming. Balonsi bor. Ish kirili almışkanmi? Statistiklari bor ekan. Kirilo deyapman, bufer, uzr, bufer. Kirilo joyida. Xo'p. Saloni super, chiqol taqilgan. Audio sistema qo'yilgan, almashtirilgan. Qolgan joyi ratnay turib. Pravega necha? Nima o'zi? Yuragi yurgan. Yurganmi, hozir ko'raman. 181. 181 ming yurgan-a? Bu nechinchi qo'l? Qanday qo'ldan tushmayman men. Yo. Boshidan saydayapsizmi yoki narsa? Nu boshidan saydayapsiz, pravega o'ziniki-a? Qaytarmay, kam yurgan ekan. 2006. Koreyski da bu. Ha, Koreyski. Olmuş deyapsiz. Koreyski variant. Buni qarang, variantga ham gaplashsa bo'ladi, o'sha aytilgan narxdan ko'tarsa, shundaymi? Ha, bo'ldi. Qayerdiki? Angor. Angordiki. Telefon nomerini ayting. Telefon nomerini yozib beramiz. 99lik 093 90-87 Şu rakamga telefon qilasizlar, variantga ham, naqdga ham kelishasizlar, 60 million aytilyapti. Moshinga javob, hech qanaqa pul topmaydi. Kraska qanday? Yo, kapotda bor, mana kirilda bor sali. Kapot bilan kirilda ikkita petnosi bor ekan. Cobalt avtomobili sotiladi, rangi oq. Narxi 85 million so'm aytilyapti. Yili 2014-yil ishlab chiqarilgan. Ikkinchi pozitsiya 3mi? Uchinchi pozitsiya metan o'rnatilgan, 1.5 motor.
Kreske qanday? Eshigida kreskasi bor ekan. Bitta eshigida. Balonlari yangi, charm xo balon qo'yilgan. Ay banki. Hoş. Temir metan o'rnatilgan. Hol radnoy hamma joyi ko'rinishi. Yo, salom akam to'yda ekan. Saloni super. Yo'q-da. İkide eşigide kreskası var ekan. Çol takılgan. Özben açılgan ekan. 102.000 kilometr yürgen. Açtım. Şimdi 102.000 kilometr yürgen prabege. Mejiger pul o'rnatilgan. Salon. Yaxshi, mashina chotki turibdi, chiroyli minilgan ekan. Taksi qilinmagani bilinib turibdi. Klapanlar qilingan. Klapanlar qilingan. Qayerdiki aka? Angor. Angordiki. Buni savdosi necha bo'ldi? 74 bo'lgan. 74. Savdo variant bilanmi yo naqdmi faqat? Naqdga 74 ga berilmagan. 85 aytilyapti. Buni ham gaplashsa bo'ladi, kelishsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 94 lik 263 34 24. Telefon qilasizlar, gaplashasizlar. Matiz sotiladi. Yili 2010-yil ishlab chiqarilgan, 38 million aytilyapti. Propan gaz balon o'rnatilgan. Mana ko'rib turibsiz. Bo'lgan joylarini. Kraskasi toza. Balonlari yangi. Super matiz ekan. Tashqaridan ideal holatda turibdi. Eshiklari ham legrovkasi joyida. Chol taqilgan. Oldi rushnoy, orqa rushnoy. Old tarafı kinopkalik. Oyni ko'taradigan 117 000 kilometr yurgan probegi. Pult o'rnatilgan oddiyroq. Audio sistemasi bor. Mexanika korobka. Chiroylikkina turibdi. Mashina. Buni savdosi bo'ldimi? Necha bermadi? 35.5 ga bermadiz-a? 35.5 berilmagan, shundan balantini so'rayverasiz. Faqat naqdda? Faqat naqd sotasiz-a? Nomeringiz aytib o'ring. 35 so'rayapti, bunda nomer. Super konsener. Konsener ham bor, super konsener matiz. 93'lik 798 798 0450 0450 qayerdiki? Sarasiyo. Sarasiyo. Buni davernisi ham qiladimi yo? Bo'ladi, hammasi. Bo'ladi, ha, bo'ladi. Matiz avtomobili sotiladi. Yili 2010-yil ishlab chiqarilgan Best Matiz 43 million so'm aytilyapti. Bu propan gaz balon o'rnatilgan. Balonlari yangi. Charm xo balon qo'yilgan. Buni necha qildi o'g'ri? 36 savdosi bo'pti, berilmagan 36 ga. Shoxlari bor. Shoxlaydi. Xo'sh. Mana kapsula propan gaz baloni bor. Zapaskan joyiga ketadi. Salonda ham ko'ramiz. Saloni super, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Oldi saloni ham
Magnetofoni ham bor ekan. 81 ming kilometr yozilgan. Bo'lishi mumkin. Mashina holati zo'r turibdi. Anaqa yo'l qoidalariga yaxshi amal qilar ekan. Bu konsanerda ham bor? Bor. Yili necha ekan? 10. Akkumulyator ham yangi ekan. Probegi 83 ming, o'ziniki 81 ming, bo'ldi. Qayerdiki? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'onniki. Telefon nomeringizni ayting. 94. 468 88 33. Buni variantdan bo'ladimi? Naqta? Bo'ldi. Cobalt avtomobili sotiladi. Yili 2013-yil ishlab chiqarilgan. Birinchi pozitsiya. 75 million so'm aytilyapti. Petnolari bor, lekin katta kraska yo'q. Men ko'rdim. Metan o'rnatilgan. Bir aylanib ko'ramiz mashinani. Ey, kamdi bega. Saka diski o'rnatib qo'yilgan. Balonlari holati o'rtacha. Qayerdagi mashina? Orqadan ko'rinishi. Orqa stop mers qo'yilgan. Saloni prostoy, birinchi pozitsiya. Chuqurlari o'ziniki, rezina bor. Bar o'rnatilgan. Mexanika korobka. 160 ming kilometr yurgan. Yili necha ekan? 13 Birmi? Bir ekan. Qayerda aka? Angorda. Variant bo'ladimi? Savdo. Variant kenga olsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 94 lik 265 10 78